Mening qanilim kelganligingizni qarshi olaman. Men Lale. Yaqında man kelgan uchurlarda ba'zi do'stlar o'zga tatish kuch qonuniyatining amaliy qo'llanishi to'g'risida ko'proq so'zlab bersangiz debdi. Sizlar bilan bu to'g'rida 3 ishni o'rtaqlashaman. Birinchidan, eng yaxshi ko'radigan bir jumla so'z, siz bir xushalliqi yo'q jarayon orqali xushalliqqa to'lgan oxirgi nuqtaga yetib bora olmaysiz. Buningda nima demoqchi? Əməliyyatda nurgun kişilər hayatida ma'lum bir vaqtga yetganda huzur olaman yoki ma'lum bir vaqt kelganda qanoatlanaman, xushal bo'la olayman deb o'ylaydi. Əməliyyatda biz kichikimizdan tortib mush andizi ichida o'sib yetilgan. Biz boshlang'ichdagi vaqtimizda to'liqsiz o'tir maktabga o'tsam yaxshi bo'ladi deymiz. To'liqsizda bo'lsa to'liq o'tir maktabga o'tsam bo'ladi deymiz. To'liq o'tirdi bo'lsa dashoga o'tgandan keyin hech nimadan ansirmasam bo'ladi deb o'ylaymiz. Ondan xizmat topamiz, qadama-qadam to'y qilamiz, uy setib olamiz, balliq bo'lamiz, baxtni qo'g'lishib yashaymiz. Xuddi ma'lum vaqt nuqtasiga yetgandan keyin ondan rozi bo'ldigandek, ma'lum vaqt nuqtasiga borgandan keyin ondan baxtli bo'la oladigandak his qilamiz. Bu bir intayin ig'ir ham xiyol. Agar siz bu jarayonda xushal bo'la olmasangiz, undaqda siz hali atalmış manzilga yetib borgandan keyin yana xushal bo'la olmaysiz. Pul nayt yaxshi bir misol. Ba'zida biz 1 million topsam xushal bo'laman deb o'ylashimiz mumkin. Lekin siz 1 million topgandan keyin yana 10 millionga erishishingizz borligini bayqaysiz. Yana xushal bo'la olmasligingiz mumkin. Shunga amaliyat siz faqat hozirning o'zida, mushu daqiqada xushallikni his qilsangiz to'g'ri bo'ladi. O'ziga tatish kuch qonuniyatini qo'llanishda men mushu daqiqaning kuchi, amaliyatda o'tmish va kelgusi mavjud emas. Uning birdan-bir mavjud bo'layotgan o'rni sizning kallangizda. Sizda haqiqiy mavjud bo'lg'ini, haqiqiy ega bo'la oladiganingiz amaliyatda faqat hozir, mushu daqiqa. Ondan keyingi daqiqa, uningdan keyingi cheksiz daqiqalar birikib bizning hayotimizni shakllantirdi. Shunga o'ziga tatish kuch qonuniyatidan foydalanishni haqiqiy turda hozirgi mushu daqiqada qo'llanish kerak. Masala sizning hozirgi mushu daqiqada qanchalik xushal bo'la olganligingiz, qanchalik qanoat his qila olganligingizda. Agar ashu yuqori chastotadagi alohida rahat holatni topa olsangiz, unda siz erishmoqchi bo'lgan narsaga chuqur erisha olasiz. Ikkinchi nuqtami intayin muhim. Hammamiz o'ziga tatish kuch qonuniyatining tilak tilashimizga muhtoj ekanligini, ya'ni o'zingizning zodi nimaga erishmoqchi ekanligingizni intayin aniq bilishingizni talab qilganligini bilamiz. Balkim biz tilak tilashga pek mayir bo'lishimiz mumkin. Biz erishmoqchi bo'lgan narsalar shuncha ko'p. Lekin bu to'g'rida yetaklovchilar ko'pincha hollarda tilakingizda cho'qim joyillik bo'lmasligi kerakligini ta'kidlamadi. Buning ma'nosi, agar siz erishmoqchi bo'lgan narsani zodi qo'lga keltirmasam bo'lmaydi deb qarasangiz, undaqda o'zingiz uni yiroqqa ittiryapsiz deydi. Buning ma'nosi nima? İmtihanni bir o'xshatish qilib aytsak, biz imtihon berganda vahimaga to'lib ketishimiz mumkin. Agar imtihonni yaxshi bera olmasam tugishiman deb o'ylaymiz. Amaliyotda bu dal qo'lga keltirmasak bo'lmaydigan bir ish. Ya'ni agar bu narsaga erisha olmasam ko'nglim yerim bo'ldi. Uning ustiga bu narsaga erisha olmasligimdan baq qo'rqaman. Mana bu dal jahillik deb ataladi. Shunga biz amaliyotda bir xil xotirjamlikni tepishimiz kerak. Men buning tasdiqlanligini bilaman. Bu haqiqatan oson ish emas. Lekin siz o'ziga tatish kuch qonuniyatidan muvaffaqiyatli foydalanmoqchi bo'lsangiz, bir xil xotirjamlik tuyg'usiga ehtiyojli bo'lasiz. Ya'ni yaxshi takror qilib, yaxshi o'rganasiz. Bu jarayondan imkon qadar huzurlanasiz. Hargizmi imtihonni yaxshi bera olmasam qanday qilman deb o'ylamaysiz. Ya'ni mundaq chiqib aytganda siz ishonishga boshlashingiz kerak. İmtihonni yaxshi bera olmagan taqdirdami hech qisi yo'q. İmtihonni yaxshi bermagan taqdirdami hech qanday cho'ng ish yo'q. Siz o'ylagandek uncha qo'rqinchli, uncha ig'ir ish emas. 10 yildan keyingi o'zingizning bu ishga qanday pozitsiya tutganligini asla bila olmaysiz. Hozir yomon ish deb qaragan nurg'un ishlardan balkim minnatdor bo'lishingiz mumkin. Shunga voz kechishni o'rganib olish kerak. Eng oxirgi bir nuqta shuki, amaliyotda biz o'ziga tatish kuch qonuniyatidan foydalanib, boshqalarga yordam qilib bir narsalarni jalb qila olmaymiz. Biz tilak tilash jarayonida cho'qim o'zimizga ko'ngil bo'lishimiz kerak. Demak, mening yo'ldoshim meni texim yaxshi ko'rsgan deb o'ylayman demaysiz, balki men söylashga arziydiganligimni o'zimga his qildiraman. Men o'zim mehr-muhabbat taqitiman. Yo'ldoshim bilan birlikda texim inoq munosabat o'rnataman deyishingiz kerak. Shunga boshqalarni o'zgartirishga urinmang. O'zingizni yaxshi o'zgartsangiz kifoya. Bugungi videoni yoqtirishingizni umid qilaman. Biz kelarki sonda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.